Yo, men sizni xast qilmayapman. Savolni siz berganingiz uchun sizga qarab gapiraman. Otang qiladi deyapsiz ya'ni. Tabiat nasu. Abdulhamid nima so'radingiz bo'ya? Siz o'sha payt shuni o'ylab olsangiz bo'ladi-da. To'xta, mana shu yerda shu turishim, shu turishimga ajr ishlasam bo'lar ekan. Ya'ni, assalomu alaykum birodar, yaxshimisiz? Bu gap meniki emas birinchidan. Bu gap oyat va hadislar. Abdulhamid tabassum. Va biz kartini qo'lingizga qo'yib, kartini ochsangiz keyin tabassum. O'tiringlar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Savol bilan boshlayman suhbatni. Jannat Alloh taolaning fazli bilan mu'min bandalarga yaratilgan maskan. Abadiy diyor, noz ne'matlarga to'la, ya'ni ko'z ko'rmagan, quloq eshitmagan ne'matlar bor. Ammo jannatni darajalari bor. Yuqori daraja, o'rta daraja, quyi daraja. Aslida jannatda armon yo'q hech qaysida, hammasi jannat. Hammasi ham Alloh taolodan so'raymiz, Alloh taolo jannatni kiritsin. Lekin eng oliy daraja albatta doim maqtalgan insonlarda nimasini tortadigan narsa bo'ladi dunyoda ham. Narsalarni eng yaxshisini istaymiz-ku. O'shaning uchun payg'ambar sallallohu alayhi vasallam agar Alloh taolodan salaning Firdavs jannatini so'raylar deganlar. Ya'ni shunchaki jannat emas, Firdavs jannatini kattaroq. Xullas, jannatda shunday darajalari bor. Shunga yarasha Alloh taolo ularni ahllarini yaratgan. Ya'ni dunyoda shunday insonlar borki, amallari sababli Alloh taolo ularni jannatga kiritar. Ularda ba'zilari yuqori darajaga, ba'zilari quyi, ba'zilari o'rta darajaga kirar ekan. Ya'ni bu degani hamma ham yuqori darajaga kira olmas ekan endi. O'zimni aqlga solsak ham, inson kecha-yu kunduz namoz o'qib yurgan, farzlarga qo'shib nafllarni bajargan, farz ro'zalarni tutgan, unga qo'shib nafllarni tutgan yoki zakot bergan, zakotdan tashqari sadaqa ihsonlar qilgan, beva bechoralarga yordamlashib yurgan, qo'yingki umuman farzni oldiga nafllarni ham to'plab bajargan insonni darajasi jannatda boshqa bo'ladi. Yoki bo'lmasa faqat farzlar bilan cheklangan. Namoz 5 vaqt farzni o'qiydi, nafl o'qimaydi. Ro'zani 5 vaqt bir oyda Ramazonda bir oy tutadi, boshqa nafl tutmaydi. Yoki zakot beradi, yoki uni ham bera olmaydi. Yoki hajga boradi, unga ham bora olmaydi. Umralarni qo'yavering demoqchiman. Shunaqa kishilar bor. Ularning darajasi boshqa daraja. Tabiiymi? Ya'ni boyagi bilan buni darajasi farq qilishi tabiiy. Birinchi darajali insonlarni aytdik. Ba'zi insonlarda Alloh taolo ibodatga polvon qilib yaratgan. Ibodat uchun nima deydi hali? Mahbub narsa. O'zi ham ibodatga polvon, o'zbekcha qilib aytganda. Ko'p namoz o'qisa ham o'qigisi kelaveradi, roza tutsa tutgisi kelaveradi. Ba'zi insonlar unday emas. Tabiatan unday bo'lmaydi. Ibodatga polvon bo'lmaydi. Farzni qiladi, boshqasini qiladi, lekin cheklanadi. Yoki bo'lmasa ba'zi insonlar o'zi pol qilishni xohlasa ham qila olmaydi. Sog'lig'i yaxshi emas, deylik. Ko'p namoz o'qimoqchi, o'qa olmaydi farzdan boshqasini. Ko'p roza tutmoqchi, tuta olmaydi farzdan boshqasini yoki yana boshqa amallar ham. Endi savol. Ana shu birinchi toifali insonlar jannatga ko'p amallar qilib kirgan insonlarning darajasini ko'p daraja qilmasdan turib topish yo'llari bormi yo'qmi? Qaysi amal? Bitta. Zikr. Yana bitta narsasi bor bu yerda. Bu hamma qila oladigan. Bunga ham alohida e'tibor berish kerak. Hamma qila oladi. Istasa bo'ldi. Kattayu kichik hech malollanmaydi. Yosh qari bo'lsa ham, yosh bo'lsa ham, erkak bo'lsa ham, ayol bo'lsa ham, boy bo'lsa ham, kambag'al bo'lsa ham, hammaga birdek to'g'ri keladi xullas. Unda duo. Duo. Ha. Sadaqa. Demak, bu hozir aytdik. Demak, sadaqa boshqa narsalar kim qodir, kim qodirmas. Javobini shu yerda o'zida aytamiz, keyin kirishamiz nima ekanligini fazilatlarga. Shunday amal borki, o'sha amal bilan inson boyagi ser ibodat kishilar darajasini topadi. Qiyomatda o'shlar olgan fazil mukofotlarini oladi. Bu amal husni xulq. Husni xulq. Biroq kishi malollanadimi husni xulqdan? Husni xulq menga og'ir keladi deyoladimi? Yo'q, sadaqadan kimdir aytdik-ku, kimdir qolmaydi, namozda aytdik. Husni xulqdan malollanmaydi. Qayerdan oldik bu gapni? Bu gapni payg'ambar sallallohu alayhi vasallam aytganlar. Endi birinchi navbatda, xo'p. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam hadislarda aytganlarki, banda husni xulq bilan, ya'ni go'zal odob axloq bilan kechalari qoim, kunduzlari soim bo'lgan insonning darajasini topadi dedi. Kechalari bilan tahajjud o'qib chiqqan odam bor ekan. Bo'lar ekan ya'ni bor. Ertalabgacha uzun haliga qiyomlar qilib, namoz o'qib chiqqan inson bor, kimlardir bor. Kuni bilan ro'za tutib yuradi. Kun oraz ro'za tutadiganlar bor. Banda husni xulqi bilan o'sha darajani topadi. Alloh taolo o'sha kechasi tahajjud o'qiyotgan odamga nimani yozayotgan bo'lsa, kuni bilan ro'za tutayotgan odam nimani olayotgan bo'lsa, Alloh taolo husni xulq bilan yurgan insonga ham o'sha narsani yozar ekan. Payg'ambar aleyhissalom aytdilarki, "Menga qiyomat kunida eng yaqin bo'ladiganlaring husni xulqlilaring" dedilar. Payg'ambar aleyhissalomning darajalari qiyomatda eng baland daraja bo'ladi. Payg'ambarlardan ko'ra baland darajali insonlar bo'lmaydi. Alloh taologa dunyoda ham, oxiratda ham payg'ambarlardan ko'ra yaqin insonlar yo'q. Eng suyukli
eng darajasi baland kishilar demak payg'ambarlar. Endi o'sha payg'ambarlar ichidagi eng sharaflisi kim? Payg'ambar sollallohu alayhi va sallam. Rasulullohniki. Payg'ambar esa aytayaptilarki, qiyomatda menga eng yaqin bo'ladiganlaring kim? Husni xulqi, odobi, axloqi chiroyli bo'lganlar deganlar. Mana boyagi gapimizga yana ozgina to'xtaladigan bo'lsak, bir inson ser ibodat bo'la olmasa, zakotdir, ro'zadir, bu yo'li bor ekan. Osonmikan? Oson ekan. Endi o'sha husni xulqni mezoni nima? Ya'ni inson o'zini qanday qilib bila olishi mumkin? Qanday qilib? Men husni xulqman, husni xulqlimanmi, husni xulqlimasman? Birinchi bo'lib buni mezonni qo'yib beradigan narsalar Qur'on Karimning oyatlari. O'shaning uchun ham payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning xulqlari haqida Oysha onamizdan so'raganlarida Oysha onamiz nima deganlar? Ya'ni Rasulullohning xulqlari qanday edi deganlarida Oysha onamiz xulqlari Qur'on edi dedilar. Qur'onda Alloh taolo bandalar nimani qilishlari kerakligi, nima qilishlari kerak emasligi, nimani yaxshi ko'rishi, nimani yomon ko'rishi hammasini bayon qilgan. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam o'shalarni hammasini qilardilar. Alloh taolo yomon ko'rgan ishdan chetlanardilar. Alloh taolo yaxshi ko'rgan ishni qilardilar. Ya'ni hammasi bor edi. O'shanda ekan Qur'oni Karimda demak, buni mezoni bizga ko'rsatilgan xarita bor. Bu avvalo aytadigan bo'lsak, Alloh taoloni o'ziga iymon keltirish bo'ldi. U yoq Alloh taolo farz qilgan ibodatlarni qilish. Alohida ta'kidlaydigan bo'lsak, Alloh taolo Qur'onda Mu'min surasida yoki Ibodur Rahmon sifatlarini aytayotganda o'ziga suyukli bo'lgan bandalarning sifatlarini aytayotganda sanab bergan. Birinchisi Mu'min surasida, Mu'minlar surasida qanaqa mu'minlar ular ham najot topgan mu'minlar. O'shalar haqida aytayotganda birinchisi namozlarni xushu bilan o'qiydi. Faqat namoz o'qiydi emas, namozlarni xushu bilan o'qiydi. Kim ro'parasida turganini his qilib o'qiydi-da joyiga qo'yadi. Va keyingisi zakotlarini beradi va o'rtada nima bor edi? Lag'udan chetlanadi. Lag'u dunyoi oxiratda ham insonga, dunyosiga ham oxiratiga ham manfaati yo'q narsa. U gap bo'lishi mumkin, ish bo'lishi mumkin, farqi yo'q. Lag'udan chetlanadi. Uni pastida Alloh taolo omonatga vafo qiladi dedi. Omonatga xiyonat qilmaydi. Ahdiga vafo qiladi dedi. Uni pastida farzlarini haromdan saqlaydi. Hamma haromdan farzlarini saqlaydi. Shunday qilib sanadi. O'ziga suyukli bandalarining sifatini aytgan va ibodur rohmanil ladina yamshuna alal ardi haunan va iza khatabahumul jahiluna qalu salama deb boshlanadi. Furqon surasining oxirida. Alloh taolaning suyukli, Rahmonning suyukli bandalari yer yuzida tavozuli yurishadi. Agar johillar ularga xitob qilsa, malomat qilsa, salomat bo'ylar deb qo'yadi. Tortishib o'tirmaydi, jadal qilmaydi, boshqa qilmaydi. Yoki bo'lmasa, xayr ihson sadaqa qilsa ham nima qiladi? Isrof ham qilmaydi, baxillik ham qilmaydi, ziqna ham bo'lmaydi. O'rtani ushlaydi. Yana u yoqda ham bayon qiladi Alloh taolo. O'ziga hech kim shirk keltirmaydi. So'rasa faqat Allohdan so'raydi. Duoni faqat Allohga qiladi, ibodat faqat Allohga qiladi. Va yana davomida zino qilmaydi. Va yana davomida u yerda ham shu lag'udan chetlanish aytilgan, ahdga vafo qilishlar va Alloh taolaga nima qiladi? Faqatgina yaxshiliklar oilasida ham solih juftlar, solih farzandlar berishini so'raydi va o'zini solih kishilarga peshvo bo'lishini, imom bo'lishini so'rab Allohdan duo qiladi. Mana shu, ya'ni bizga Qur'oni Karimdagi ko'p bir ma'nolarni jamlab bergan ikkita sura. Mana shu xulq atvor ma'nosidagi. Bundan tashqari Hujurat surasini boshidan oxirgacha o'qib chiqsak, Odob surasi deyiladi-da o'zi. Hujurat surasida bor. Va bundan tashqari Luqmon alayhissalomning o'g'illariga nasihatlari bor. "Ey o'g'lim, yer yuzida yursang takabburlik bilan yurmagin. Va gapirsang baqirib gapirma, eshakka o'xshab" deydi. "Men eshakka o'xshab qo'pol qilmayapman. Baqirib gapirmagin, chunki eng yomon xunik ovoz eshaklarning ovozi" degan. Oysha onamiz payg'ambar alayhissalom sifatlari haqida, xulqlar haqida gapirilganda aytiladiki, bozorlarda baqirib yuruvchi emas. Bu alohida xulq. Mana shular Qur'oni Karimda kelgan go'zal xulqliklarning sifatlari. Mana shu narsalarni inson o'ziga jamlasa, nima bo'ladi? Go'zal xulqliman deb ayta oladi. Endi bundan tashqari bir ikkita hadislar bor. Payg'ambar alayhissalom aytadilarki, ichlaringizda eng yaxshi inson yaxshiligidan umid qilinadigan, yomonlik qilmasligingizdan ko'ngli to'q bo'ladigan kishilar. Ya'ni yaxshilaring shunaqa kishilar kelyaptilar. Doim uni yaxshiligidan umid qilinadi. Bir insonni bilasiz, undan faqat yaxshilik umid qilasiz. Bilasiz, yaxshi va undan yaxshilik chiqadi. Va yana bunga qo'shimcha yomonligidan omondasiz. Ya'ni yomonlik qilmasligiga ko'nglingiz to'q. Bilasiz, undan yomonlik chiqmaydi. Hech qanaqa o'rinda qasddan ham yomonlik qilmaydi, qasd qilmasdan ham yomonlik qilmaydi. Agar hattoki siz unga yomonlik qilsangiz ham yomonlik qilmaydigan bor insonda. O'sha insonlar, demak, nima dedilar payg'ambar alayhissalom? Yaxshilaring deyaptilar. Go'zal xulqlilikning ikkita sifati bu. Yana bir hadisda payg'ambar sollallohu alayhi vasallamdan so'rashdi: "Ya Rasululloh, qanday insonlar odamlarni yaxshisi bo'ladi? Yaxshisi hisoblanadi" deb so'rashganda, uzat aytdilarki, "Xudodan qo'rqadigan, samimiy, ko'ngli toza va rostgo'y bo'lganlar." Keyin sahobalar so'rashdi: "Ya Rasululloh, rostgo'ylarni tushundik, lekin ko'ngli tozani qayerdan bilamiz? U qanday bilinadi? Hamma da'vo qiladigan narsa. O'zimiz ham da'vo qilamiz. Muhimi ko'ngli toza bo'lsin" deydi-ku. Buni ijobiy ham, haligi salbiy ham qo'llab ketilaveradi keyin. Birovni malomat qilsa ham, boshqa qilsa ham, ya'ni ko'ngli toza degan gap mashhur gap. Lekin haqiqatda doim orqasidan boshqalar ham e'tirof etadiki, odamning qalbini Alloh biladi faqat. Mayli, biz birovni bilish uchun aytmayapmiz buni. Bu mezon o'zimiz uchun, o'zimizni bilish uchun. Payg'ambar ham shuni sifatlab berganlar. Sahobalar so'rayaptiki, "Ya Rasululloh, rostgo'y ma'lum, lekin ko'ngli tozasi qanday bo'ladi?" deganda payg'ambar ham aytibdilarki, "Taqvoli, samimiy, ko'nglida birovga gina kudrat ham, hasad ham bo'lmaydigan kishilar" dedilar. Taqvoli, samimiy, ko'nglida birovga gina kudrat saqlamaydi
va hasad ham qilmaydi. Taqvo ma'lum. Rostgo'ylikni tushundik. Samimiylik bor. Samimiylik nima? Samimiylik takallufsizlik, soxtalikdan xorilik. Soxta bo'lmaysiz. Birovga muomala qilganingizda ham, ya'ni boricha, boricha muomala bu samimiyat. Yasama muomala qilmaysiz. Borini bor, yo'g'ini yo'q deysiz va chiroyli suratda aytasiz. Yuqorida aytilgan gaplar ham nima edi? Hasad gina qudratdan xorilik. Gina qudrat birovga kek saqlash deymiz-ku biz. Birov sizga yomonlik tegdi sizdan. Yo bilib qildi yo bilmay qildi. Lekin ichingizda nima bo'lishi mumkin? Biror kun hal qarab turdingiz. Bir kun emas, bir kun yasiyman deysiz. Inson o'zi uchun aytadi-da, Alloh saqlasin, shunaqa bo'ladi va ba'zida shu bo'ladi ham. Biror kun o'zi aytganda yasaydi, chaqib oladi, mazza qoladi. O'sha kun shunaqa qilding, mana senga deydi. Lekin bu husn xulqlilik inson yaxshi sifatlarning sifati emas ekan. Husn xulqli odamning sifati buni teskarisi ekan. Gina qudrat saqlamash kerak ekan insonga nisbatan. Ana endi yana bir savol. Bu hamma savolni mana shunda o'zimiz uchun o'zimizga berayotgan savol. 1 2 3 deb sanaymiz, o'zimiz ichimizdan javob izlab ko'ramiz. Birinchisi, boshqalar biz bilan muomala qilayotganda bizdan malollanadimi yoki yo'qmi? Har qanaqa muomalada. Malollanadimi yoki yo'q? Bu o'zimiz boya aytilganda o'zimiz uchun bu. Ya'ni aliga tarozi, hisob kitob, aniga taftish. Boshqalar biz bilan muomala qilayotganda malollanadimi yoki yo'qmi? Ikkinchisi, bizga biror kishi ishonib sirini ayta oladimi yo'qmi? Omonatdorligimizdan ko'ngli to'qmi? Yoki keyingisi, ko'rishganda bizni xursand bo'lib ketadimi yoki xafa bo'ladimi? Tezroq qochqis keladimi? Bor-ku. Atayin ko'rishsangiz ham, bexosdan ko'rish qo'ysam, uf demaydimi? Va yo'qligimizda sog'inadimi yoki yo'qmi? Qancha insonlar bilamiz-ku o'zimiz, yo'qligida sog'inadigan insonlarimiz bor, to'g'rimi? Qanaqa bo'ladi bu sog'inish? Ko'rishgingiz keladi, gaplashgingiz keladi. Ba'zi kishilar bo'ladi shunaqa, sizni doim hamsafar qilib yurgingiz keladi hatto. Nima degani u? Yo'qligida sog'inasiz degan. Oldingizda bo'lsin, maylisiga gapirmasin. Mayli ko'p gap, lekin oldingizda bo'lsin, sog'inasiz. Biz shunaqamizmi yo'q? Yoki bo'lmasa bizni jiddiy qabul qilishimizga ishonib, bizga birorta maslahat sola oladimi yoki yo'qmi? Agar mana shu savollarga ichimizda ha degan javob bo'lsa, alhamdulillah. Bu hammani o'ziga ma'lum dedik. Alhamdulillah. Bo'lsa, bu birovga hisob beradigan emas, bu o'zimizga hisob beradi. Bu bo'lsa, shu sifatlar bizda alhamdulillah. Ey Robbim, o'zinga hamd bo'lsin. Meni shunday yaratibsan, menga shunaqa go'zal xulq beribsan, endi meni shunda sobit qiling deb duo qilish kerak, shu husn xulqini sayqallashga harakat qilish kerak. Shuni ustida ishlash kerak. Agar kimda bo'lmasa, uni qilish harakatda bo'lish kerak. Yuqorida aytildi. O'zi oqil odam qarasa, nima qiladi? Bizda insonlar kamida, eng kamida bu albatta yomon narsa, lekin shu narsani hisobini oladi, ya'ni insonlar yaxshi ko'rishini xohlaydi o'zi. Kimdir xohlaydimi meni odamlar yomon ko'rsin deb? Hamma odamlar uni yaxshi ko'rishini xohlaydi. Husn xulqda shu narsa bor. Aslida husn xulq bilan uni maqsad qilmaymiz biz. Musulmon odam uni maqsad qilmaydi. Lekin Alloh taolo nima qiladi? Husn xulqda qarang nima bor? Birinchisi, Alloh taolo yaxshi ko'radi. Chunki Alloh taolaning buyurgan narsasi Qur'on hadislarda ko'rdi. Ikkinchisi, payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga eng yaqin inson bo'ladi. Rasululloh yaxshi ko'radilar uni degani. Uchinchisi, odamlar ham yaxshi ko'radi. Husn xulqli insonni sizni tilingiz tushunmagan inson ham yaxshi ko'radi. Siz o'zbeksiz, biz o'zbekmiz. Amerikaga boring, tilingizni hech kim tushunmasin. Husn xulqli bo'ling, hamma joyda odob va xalqqa rioya qiling, yaxshi ko'rasiz. Ingliz ham yaxshi ko'radi, xitoy ham yaxshi ko'radi, rus ham yaxshi ko'radi, arab ham, ajab ham hamma yaxshi ko'radi. Yo'qmi? Alloh taolo hammamizni husn xulqli bo'lishga muvaffaq qilsin. Inshaalloh keyingi suhbatlarimizda ham shunga o'xshash davom etaveradi. Qarang, hozir bor-ku, mana shu yerda telefoningizni qo'yaylik-da, Facebookda joylasak suhbat ketaversin. Uzr tugadi-ku?